Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana shu molimiz Simmental, ha? Simmental sotilyapti. Bizga yolg'on gapirmaylik. Nima qilsin yolg'on gap? 63 mingdan necha kilo скидка? Mana shunaqa mard yigitlar tug'ilaversin dunyoda. 63 ming gapirib yuboring. 63 mingdan 10 kilo скидка. Ha, мужик, mana molni egasi. Mana molni boqqan odam mana aka. 2 yildan beri mehnat qilgan odam mana shu odam bo'ladi. Juda ham semiz, juda ham chiroyli mol. Hozir necha kilo ketishini ko'rsatamiz. Подписка bo'lib layk bosishlarni esdan chiqarmanglar. Sizlar hech narsa yo'qotmaysizlar layk bossalaring. Mana eshik ochilib ketdi. Indamay osh. Chiqaring akasi. 818 kilo. 810 kilo. Suyunadi, suyunadi. Mana u. Yo, uni ko'rsatib. Shu 1 kilo, yarim kiloga qaramasang, ha? Hayda, hayda, hayda. Hayda. Nima qiladi? To'rting. To'rting. 812 kilo keldi. Ha, chiqib ketdi. Qarang, qarang, ha. Ha. Shu. Aylantir, ha. Hayda, hayda, hayda. Hayda. To'rting, to'rting o'rdan bering tog'a. Tort, o'ldirib ol. Qo'yirma, qo'yirma. Ha. To'rt aylantir, qo'yirma. Hayda endi, endi hayda. Hayda. Buni narsaga soling. Buni qanday chiqqan? Uni o'tkazib ol, uni o'tkazib ol. Dumini burangda, dumini qanday yerini sindirishga. Ket, ket, ha. Eshik. Maşallah.